Eshit. Qara, meni Buni eshit, shu bo'ldi, bilan eshit. ushlab oldingmi? Qaysi video? Eshit meni. Man Eshit, og'zimga eshit. olganman saniki. Hech qanaqa video. Sanikini Hech qanaqa og'zingga og'zingga- olganman, og'zimga olganman. San haromi, ha? Boshqa Ha, eshit. mehr kutmasin deb. Sani bor Eshit. pastilingni. Sani bor pastilingni qilib berganman, haromi. Voy, shantaj. Aha. Videoni. Ko'rsat. Eshit. Eshit meni endi. Mana eshit. Eshitib tur. Sen nima uchun meni fitna qilib, soyiblardan, quyoshlardan meni onamni so'ktyapsan mani? Ket, chiroyli gaplashamiz. Onasini so'kmen dedim-ku. Onasini Chiqsang so'kmen o'lasanmi? dedim-ku. Chiqsang o'lasanmi? So'kma onasini. Onasini so'kmasang o'lasanmi? Ko'rsat videoni. O'ynashim bilan ushlab Video yo'q, qanaqa video? Video yo'q, aldayapsan meni. Ushlab oldingiz. O'zingiz yaxshi bilasiz, men hech kim bilan yotolmasligimni. Siz yaxshi ko'rganimni yaxshi bilasiz. Ko'rsating videoni. Yo'q video, video yo'q, qanaqa video? Ataylab qo'yapman videoda. Yo'q, yo'q. Qanaqa odamsiz? Boshimga Og'zingga qarab gapir, qanaqa? O'sha Og'zingga qarab gap, Kim u Hasan? og'zingga qarab gapir, qanaqa og'zingga olgansan? Men senga og'zingga olgansan deyapmanmi? Qanaqa video bor, unaqa video? Man mard bo'lib tan olganman, o'zimni erimnikini chiqarganman, nimaga haromga yurmasin deb. Eshit. Siz video Eshit. olgansiz o'shani. Bo'ldi, eshitib tur.